Rollarda Qozibek, Turg'un Beknazarov, Muyassar, Nargiza Abdullayeva, Laziz, Hamid To'xtayev, Muslima, Nafisa Toshmatova, Jabbor, Mirzohid Rahmonov, Temur, Otabek Sharipov, Jayrona, Negina Umidjonova, Karim, Dilshod Adankulov, Dilshoh, Shahboz Rajabov, Malika, Intizor Tojiboyeva, Saida, Marhabo Ziyouddinova, Yigitali, Bahodir Akibarov, Dinara, Madina Tojiboyeva, Laziza, Laziza Nurxo'jayeva, Abdulla, Abdulla Marasulov, Dil Islom, Islomjon Tashxanov, Postanovkachi operator Ahror Olimjonov, operator Mirjalol Otaxo'jayev. Liboslar bo'yicha rassomlar Feruza Nurxo'jayeva, Mardona Abdunabiyeva, Feruza Umarova. Ssenariy muallifi Dilislom Rahmatullayev. Dublyaj rejissyorlari Yunus Askarov, Suhrob Xurramov. Montaj rejissyori Davron Tojiboyev. Rejissyor Husniddin Boymatov. Prodyuser Shovvoz Fozilxonov. Montaj ustasi Jamshid Karimov. Chiroq ustalari Omon Jo'rayev, Sirojiddin Chulliyev. Jayrona. Muallif va postanovka rejissyor Oybek Karimov. Qalbimizni hayot tashvishlaridan, uni og'ir sinovlardan asrashimiz kerak. Ko'z yoshlarimiz daryosiga ko'mib qo'ymasligimiz lozim. Qalbimizga quvonch baxsh etadigan lahzalar albatta keladi. Men shu lahzalarga umid qilib yashayman. Alo, ishdaman. Alo, assalomu alaykum. O'rtoq tergovchi. Men sizga bir jinoyat haqida aytmoqchiman. Jinoyat? Ha. Gapirayotgan kim? Meni kimligi muhim emas. O'rtoq tergovchi, siz izlayotgan Kotibaning jasadi qayerdaligini bilaman. Jasadi? Ha, jasadi. Qayerda? Sizga manzilini tushuntiraman. Yozib oling. Orazboyev ko'chasidagi Charli yoqasidagi daraxtzorni qidiring. O'zim ham sezgandim. U qiz o'ldirilgan. Lekin nima maqsadda? Kim bu ishlarni qilyapti? Bu yerda katta o'yin ketyapti. Mana uning o'lganligi ham aniq bo'ldi. Tezroq qotilni topishim kerak.
Rustam, Yigitali qani? Uni ketganiga yarim soatdan oshdi. Ishlar ko'p turdi. Nima bo'ldi unga? Topshiriq berganmidingiz? Nima bo'ldi o'zi? Ha, shunga o'xshash. Topshiriq desa ham bo'ladi. Mayli, yaxshi dam oling. Haligi Saidal Aziz bilan. 2 daqiqa shoshmay turing. Nima gap? Sizni kechki ovqatga taklif qilmoqchi edim. Tushunmadim. Nega endi? Men biror marta ishchilar bilan ovqatlanib yurganimni ko'rganmidingiz? Bu do'stona uchrashuv bo'ladi. Suhbatlashamiz, ish masalasida gaplashamiz. Ish masalasidagi gaplarni shu yerda aytavering. Suhbatga kelsak, men ortiqcha odamlar bilan suhbatlashmayman. Yigitali ortiqcha odam emasmi? Bu bilan uchrashib yuribsiz shekilli. Karim aka, men qishloqqa, mamlakatga qaytdim. Sizdan ruxsat so'ramaganim uchun jahlingiz chiqmasin. Baribir rozi bo'lmasdingiz. Qachonlardir qishloqqa qaytsangiz ko'risharmiz. Ungacha omon bo'ling. Sizni yaxshi ko'radigan singlingiz Marjona. Jayronaga klinikada qanday tashxis qo'yibdi? So'rasam indamadi, bilmadim. Kayfiyat yo'q shekilli. Shunaqa o'xshaydi. Nimadandir shubhang bormi? Yo'q, shunchaki o'zim. Oya. Ha? Kreditlarni surishtirdim. Qanaqa kredit? Qanaqa bo'lardi? Tadbirkorlik uchun-da. Jayronaga kredit olamiz. Garovga uyimizni qo'ysak bo'ladi. Hech qachon. Hozir yashab turgan uyimizni garovga qo'ysak, keyin ko'chada qolamizmi? Oya. Nega buncha vahma qilasiz? Xuddi birov uyni tortib oladiganday. Bu uyni dadan ikkalamiz ne mashaqqatlar bilan ishlab sotib olganmiz. Uni osonlikcha garovga qo'yib yubora olmaymiz. Hozir firibgarlar ko'p. Kreditni bahona qilib shartda uyni o'zlashtirib olishadi. Oyi, hammasi qonuniy bo'ladi. Men ishonmayman. Kreditni foizi ko'p. To'layman deb odamlar hozir itdek qiynalib yurishibdi. Meni bilmaydi deb o'ylaysanmi? Kredit olishdan oldin aniq reja bo'lishi kerak yoki loyiha bo'lishi kerak. Bola, bunaqa ishlarga aralashmagin. Oyi, men Jayronaga yordam bermoqchiman. Bilaman. Sen hammaga yordam qo'lini cho'zishga o'rgangansan. Lekin hamma narsaning me'yori bor. Jayronaga shunda ham yaxshilik qilyapsan. Oyi, u qiynalib ketdi. Bankdan kredit olib, tikuv sexini ochsa bo'ladi. Unda muammo yo'q, hammasi qonuniy. O'g'lim, bunga hali erta. U epla olmaydi. Katta ishni boshlash uchun cho'ntagingda pul bo'lish kerak. O'zingning puling bo'lish kerak. Kreditga olgan pullaring ertaga foiz to'g'ib, seni jarlikka uloqtiradi. Men bunga rozi emasman. Axir siz Jayronani yaxshi ko'rardingiz. Nima bo'ldi? Men hali ham yaxshi ko'raman. Xuddi o'z qizimdek. Uyni garovga qo'yib, pul olishga qarshiman. Mayli, o'sha kreditni ham olib bergin, lekin boshqa yo'lini topgin. Xo'p, oyi. İçimde dardım taşıp gitti. Kimdir bar mı ozu beni işledigen? Vicdanım geyem karşı bardım. Pul üçün şünçelik baskeşlikke bardım mı?
Saida doğru iş kıldı. Uzukni olmadı. G'ayirligimni sezdi shekilli. Saida, sen boylik ichida bir umr mazza qilib yashagansan. Meni o'zingga teng ko'rmading-a? To'g'ri qilasan. Hamma maqsadimga bir-bir yetdim-u. Senga yetolmadim. G'ururing baland ekan. Qoyil qoldim. Assalomu alaykum. Xo'jayin yo'qmi? Yo'la, kelavering. Mana bu hujjatlarni imzolash kerak edi. Nega Yigitali olib kirmadi? U hali ishga kelmadi. Nega kelmadi? Nimadir bo'ldimi? Xabarim yo'q. Mayli, tashlab ketavering. O'zim imzolatib qo'yaman. Xo'p bo'ladi. Alo. Assalomu alaykum Qozam aka. Va alaykum assalom. Saida qizim, sen bilan bir gaplashib oladigan gap bor edi. Qayerdasan? Ofisda, xonadaman. Kiravering. Yo'q, seni xonangda emas. Meni xonamga kelsang, bafurja gaplashib olardik. Nega? Tinchlikmi? Nima haqida gaplashamiz? Sen kelaver. Kelganingdan keyin tushuntiraman. Mayli. Unda seni kutib turaman qizim. Yaxshi, xo'p bo'ladi. Malika, Malika. Ha, Mohir? Voy. Namchi tez yurasan, frontdagi askarlarga o'sha miq. Qoningni qappaytirmasdan ozganingda yaxshi bo'lardi. Nimaga ortimdan kelyapsan o'zi? Ana Anhor lokomotivga boraylik demoqchi. Meni vaqtim yo'q, Anhor lokomotivga borgani. Agar aylanging kelayotgan bo'lsa, boshqa qizlar bor-ku. Boshqa qizlar senga o'xshamaydi. Men qanaqa ekanman? Sen ochilib turgan atirgulga o'xshaysan. Shunaqami? Ha. Mendan uzoq yuravermoq. Ayi. Bo'lmasam, atirgul tikoni mana shu baqaloq badaningga kirib ketmasin yana. Ehtiyot bo'lgin. Bo'pti, sog' bo'l. Shoshma, ey! Men haligi... Voy, Mirjalol, yaxshimisiz? Salom, yaxshimisiz? Tuzumisiz? Yuring, oborib qo'yaman. Yo'q, o'zim boraman. Ovora bo'lmang. Yuring, ovorasi bor ekanmi? Keling. Qanaqa bo'lar? O'tiring, marhamat. Rahmat. Yaxshi. Taksiga o'tirdimi yoki tanishini mashinasiga o'tirdimikan? Hali ko'radi. Qaysi sotga olib ketdikan? Seni qarayman. Bari. Meni qadrim yetmadi-ya. Supermarketim bora bo'lsam.
Hamma joy yana ivirsib ketgan. O'tgan safar kelib tozalab ketgandim. Xuddi 10 ta bola yashaydigan uyga o'xshaydi. Uzr dedi. Bunaqa demoqchimasdim. Qorningiz ochmadimi? Hozir shu ishlarni bitirib olay, ovqatlanamiz, xo'pmi? Hozir. Uylarni tozalaganday ko'ngilni ham tozalab tursak, shunda hammasi yaxshi bo'ladi. Kim qo'ygan uchun rahmat. Arzimaydi, sog' bo'ling. Xayr. Malika, o'zi sizda gapim bor edi, 5 daqiqaga. Mayli, nima gap ekan? Malika, men sizga hayotimni, ichimdagi dardlarimni gapirib bermoqchiman. Bir kun menga vaqt ajrata olasizmi? Tushunmadim. Nimaga menga bularni gapirib bermoqchisiz? Chunki siz men bilaman, boshqa qizlarga umuman o'xshamaysiz. Mendan xafa bo'lmang-ku. Siz ham do'stingizga o'xshab dimoqdor yigit ekansiz. Mana Jayrona, unga ishonib qiynalib yuribdi. Men ham sizga ishonib azob chekish xohlamayman. Malika, meni so'zlarim samimiy. Faqat imkon bering iltimos. Har kimni taqdiri har xil bo'ladi, to'g'rimi? To'g'ri. Siz ham mustaqil hayot qurishingiz kerak. Muhabbatimiz bizni tanlaganda, undan yuz o'girsak, oxiri yaxshi bo'lmaydi. Kechirasiz. Men muhabbatga ishonmayman. Ob kelib qo'yganingiz uchun rahmat. Xayr. Dilsho. Nega shunchalar bevafosiz? Nega muhabbatimizni shuncha arzon sotib yubordingiz? Sizni deb qancha azob chekyapman. Siz ham kun kelib qiynalib yashang. Menga qilgan qilmishlaringiz uchun qiynalib armon bilan yashang. Muhabbatimizni uvoli tutsin. Rozimasman. Yaxshi, yaxshi. Xo'p. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Bo'pti. Keyinroq o'zim senga qo'ng'iroq qilaman. Xo'p. Mumkinmi? Ke qizim. Kela qol. Ne turibsan? Qani, kiraver. Ke qizim, o'tir. Saida, yaxshimisan? Rahmat. Menda nima gapingiz bor edi? Buncha shoshmasang, darro maqsadga o'tasan, ha? Alish tomonlaring xuddi dadangga o'xshaydi. Amaki, meni vaqtim tig'iz bilasiz-ku. Bilaman. Mayli, xohishing. Saida, bilasan, men dadangning eng yaqin og'aynisiman. Bizlar bilan yoshligimizdan birga katta bo'ldik, chang ko'chalarda to'polon qilib o'sdik, katta bo'ldik. Yolg'iz otni changi chiqmas, changi chiqsa ham dong'i chiqmas degan maqol bor. Shu rost gap. Mana Laziz bilan kompaniyani noldan boshlab mana shu darajaga olib chiqdik. Lekin nega bu gaplarni menga gapiryapsiz? Axir men hammasini bilaman-ku. Meni yuragim kuyib siqilib ketyapti. Nega? Saida, sen meni qizimday bo'lib qolgansan. Bilasanmi? Rahmatli onang o'limidan oldin bolalarimdan siz ham ko'z quloq bo'lib turing deb juda qattiq tayinlab ketgan. Hozir dadang kechirasan-u,
sen bilen Ukrayna oylamazdan iş kıl yaptı. Fakat onge bana şu kampanyası olsa boldu. Biznes, biznes, yangi loyihalar, yangi işler. Fakat şunu atrofda uğralaşıp koygan. Lekin bu yakışıkı? Ama gel şunda da kızım. Biz taşkardan bunu yakışıdı boyleyimiz. Ahamiyet vermeyimiz. Lekin aslada hakikat butunlay boşkaça kızım. Ama ki çünme yapmanıma dımaksız çüntürüp yapırın. Seyda. Boshqaruvni o'z zimmangga olishing kerak deb aytmoqchiman. Butunlay o'z qo'lingga olishing kerak. Mana ekspertiza xulosalari. Hammasi to'liqmi? Xuddi shunday. Qizning bo'ynida barmoq izlari bor. Qiz bo'g'ib o'ldirilgan. Tanasida yana ko'plab jarohatlar bor. Keyingi jarohatlari tana jonsiz bo'lgandan keyin yetkazilgan. Tushunarli. Yonidan hech qanday pichoq kelinadigan dalil chiqmadi. Demak, bu uyushtirilgani aniqmi? Yo'q. Meni shubham bor. Nega? Chunki qizni tanasida ko'kargan joylari ham aniqlandi. Taxminimizcha, o'limidan oldin kim bilandir urushgan. Bu jarohatlar o'shanda orttirilgan. Bo'ldi, tushundim. Hammasi kompaniya direktoriga borib taqalyapti. Siz qotil deb taxmin qilyapsizmi? Yo'q. Taxminlar bizni haqiqat ko'chasiga olib chiqadi. Adashmasligimiz shart. Xo'sh, men qotilni aniqlagandek bo'ldim. Dadam biznesni yaxshi boshqaryaptilar. Nega ulardan norozisiz? Norozi emasman. Men faqat seni o'ylayapman qizim, seni. Dadang safarga ketganda Xorazmga. Men ataylab ishlarni cho'zib turdim. Chunki bu yerda uning o'rnida sen ishlayotgan eding. Men kuzatib shuni bildimki, sen bemalol kompaniyani boshqarishing mumkin ekan. Sen shu darajaga yetding, qizim. Amaki, men dadamga siz pensiyaga chiqing, qolganini o'zim boshqaraman deymanmi? Nima bo'pti? Shundoq ham lazzat juda charchagan. Bu hayot qonuni. Yoshi yetganda albatta har qanday odam pensiyaga chiqadi. Necha yillar senlarni deb ishladi. Tinim bilmadi. Agar hozir sen dadajon azgina dam oling desang, jon jon deydi. To'g'ri. Boshida sal haligi zerikishi mumkin. Lekin kurortlarga borib yozilib ketadi. O'zi xabaring bor-ku. Azgina mazasi yo'q. Xo'sh, nima deysan? Bilmadim. Menga qolsa dadamni o'zlari ishlaganlari ma'qul. Qiz bola otaga mehribon bo'ladi. Sen otayni o'yla. Men shoshilmayman. Lekin juda cho'zilib ketsa ham bo'lmaydi qizim. Taklifimni yaxshilab o'ylab ko'r. O'ylab ko'rish shart emas. Shuncha yillardan beri dadam hammasiga bosh bo'lib kelganlar. Menimcha bundan keyin ham hammasi shunday qolgani yaxshi. Sizni tushunib turibman. Lekin tangani ikkinchi tarafi ham bor. Qanaqa tarafi? Meni hamkorlar qabul qilmasliklari mumkin. Ular bir umr dadam bilan ishlab o'rganishgan. Men qiz bo'laman. Har holda yo'rig'im boshqa. Qizim. Bu yog'idan umuman tashvishlanma. Mana men yoningda turaman. Qanday yordam kerak bo'lsa, o'zim yoningda turaman. Bo'lmasa, nega kirilib yuribman, Qosimbekman deb? Kerak bo'lsa, senlar uchun qon to'kishga ham roziman. Bilaman, amaki.
Bileman degen kızım. Sayıda, sen halı asıl hakikatını bilmeysen. Assalamu alaikum. Va alaykum assalom. Keling, xush kelibsiz. Ishingizga xalaqit bermadimmi? Yo'q, xalali bermadingiz. Ozgina dam olmoqchi edim. Shu yerda dam olasizmi? Endi biror joyga boray desam, sherik yo'q. Bir o'zim borishga xapsala qilmayapman. Sherik yo'q bo'lsa toping. Zeriktirmaydigan sherik topilarmikin? Mana men hech kimni zeriktirmayman. Yo'q, Qanday yaxshi. Nima ish qilasiz o'zi? Studentman. Dilshoh bilan bitta klinikada praktikadamiz. Shunaqami? Dilshohning ishlari yaxshi ketyaptimi? O'zim nazorat qilaman deyman-u, hech vaqtim bo'lmayapti. Uni ishlari zo'r. Faqat sal mas'uliyatsizroqda. Buni bilaman. Necha marta tanbeh berdim. Endi vaqt o'tib, o'zgarib qolar. Dilshoh haqli yigit. Albatta o'zgaradi. Endi o'zimiz haqimizda qachon gaplashamiz? O'zimiz haqimizda? Ha. Mana, hozir gaplashamizda. Shu yerdami? Ha. Biror joyga bormaymizmi? Mart qiz ekansiz. Mayli. Boramiz. Dilshoh, shoshmay turlaring. Hali dadin qo'limda bo'ladi. U orqali ikkalingni boshqaraman. Amaki, gapni uzoqdan olib kelmasdan haqiqatni ayting. Yosh bola emasman-ku. Haqiqatni aytasizmi? Aytaman. Haqiqat shuki, ukang otangni biznesini boshqara olmaydi. Uni faqat sen boshqarishing mumkin. Dilshoh meditsinada o'qiydi. U kelajakda vrach bo'ladi. Biznes esa seni qo'lingda qoladi. Lekin sen aytgan tangani ikkinchi tomoni bor. Qanday tarafi? Dilshoh o'g'il bola. U sendan ko'ra otayning merosiga haqliroq. Demak sen otingni qamchilab qolishing kerak, qizim. Amaki, meni meros talashadigan odatim yo'q. Saida, juda ham aqlli qizsan-u, lekin soddaliging bor. Men ukayni bir qishloqqa qizga ilakishib, undan bolasi borligidan hammasidan xabarim bor. Eng qo'rqinchlisi shundaki, o'sha kambag'al qiz senlarni hamma boyligingga ega chiqadi. Hech qachon. Men bunga yo'l qo'ymayman. Qanaqasiga yo'l qo'ymaysan? Axir bola tug'ilib bo'lgan-ku. U yashayapti. O'ylab ko'r, uni tomirida senlarni qoning oqayapti. Nahotki tushunmasang. Bu degani u 100% merosxo'r bo'lishiga haqqi bor degani. Amaki, hali ko'rasiz, men u qizni yo'q qilaman. Menga qara. Kimnidir yo'q qilganing bilan o'tmishni yo'q qila olmaysan, qizim. Ertaga o'sha qiz ostonangga bosh urib keladi. Xo'p. Nima qildingiz? Qizim, tezroq hammasini qo'lingga ol. Behudaga vaqtni ketkizma. Har bir ketayotgan daqiqa oltinga teng. Gaplarimni yaxshilab o'ylagin. Yetti o'lchab bir kes. Shunday qilginki,
oilaga ham jabr bo'lmasin. Ukanga ham jabr bo'lmasin. Men senga ishonaman qizim. Agar men aytgan yo'ldan yursang, hech qachon adashmaysan. Dilshoh, nima gap? Yaxshi keldingizmi? Uzr, sizni kuttirib qo'ydim. Ha, hech qisi yo'q. Yo'lingizga borishga vaqtim bo'lmadi. Mayli. Ishga o'tsak. Mana papkada hamma hujjatlar tayyor. Juda soz. Unda ertaga yo'q jayroniga imzo qo'ydiramiz. Lekin bitta muammo bor. Qanaqa muammo? Jayronaning bolasini vasiy qaramog'iga olgan ekan. Qanaqasiga? Kim? Temur Asadovich, taniysiz-a? Hozir bola uni vasiyligida. Endi nima bo'ladi? Agar Temur rozi bo'lmasa, bola uchun otalik huquqi belgilanmaydi. Men uni tekshirib chiqdim. Qonun u tarafda. Jin ursin. U meni bola. Kimdir unga otalik qilishiga men jim qarab tura olmayman. Dilshoh, men sizni tushunaman. Lekin Temur jayronaga yo'l ko'rsatyapti. Hamma ishlarni qonuniy qilyapti. Bunga shubhalanmasa ham bo'ladi. Jayrona sodda qiz. U bunday ishlarga tushunmaydi. Qolaversa, taklifimga hali rozilik bildirgani yo'q. Qaysi taklifga? Uylanishgami? Ha. Men unga uylanishim kerak. Ha, aytgancha dadangiz bilan gaplashdingizmi? Yo'q hali, gaplashganim yo'q. Unda hech qanday ish bajarmabsiz. Hamma narsaga yetgan jur'atingiz otangiz bilan gaplashga kelganda yetmabdi-da, a? Agar hozir aytsam rozi bo'lmaydilar. Oldin nikohdan o'tib, keyin aytaman. Qaroringiz qat'iymi? Men ortga qaytmayman. Xo'p, yaxshi. Bilasanmi, yo'limda kim uchradi? Kim? Mirjalol. Yo'q desam, mashinasida bu yoqqa olib kelib qo'ydi. Buni qaray, nimalar haqida gaplashdinglar? U meni uchrashuvga taklif qildi. O'zi oldindan menga befarq emas, bilasan-ku. Nima qilay, maslahat ber. U sizga yoqadimi? Unga ishonasizmi? Bilmadim. Boshim qotib qoldi. Seni hayotingni ko'rib, turmush qurishdan cho'chib qoldim. Nega unday deysiz? Turmush bu tashvish degani. Lekin bilasizmi? Sevgan insoningiz yoningizda bo'lsa, tashvishlarni yengib, sinovlarda birga kurashasiz. Lekin nima bo'lganda ham yaxshilab o'ylab ko'ring. Siz ham menga o'xshab aldanib qolmang. Balki Mirjalolni niyati jiddiydir. U haligi bemani yigitlarga o'xshamaydi, lekin og'ir, bosiq. Muhimi, meni ko'nimga qarayapti. Allaqachon u haqda o'ylashni boshlayapsiz-ku, yana menga maslahat berdingiz. To'g'risini aytayapman-ku, ikkilanib turibman. Nima qilsam ekan? Malika, nima bo'lganda ham qalbingizga quloq soling. Uni aytganini qiling. Taqdir seni yig'latdimi? Yoshlab ko'zing qiynama. Yig'lamoqqa o'rgatdimi? Bo'ldi o'zing qiynama yo'q. Jayrona, hali yorug' kunlar kelar, baxtga to'lar aymona. Oy yoritgan tunlar kelar, ko'p o'ylama jayrona. Jayrona,
ceyranı. Yüreğini gamge boyla, başın urma her yana. Hasretlerin dilge cayla, koy yığlama ceyranı. Ceyrana.